Saidmurod Davlatov. Boy va kambag'al odamlarning fikrlash strategiyasi. 8-farq. Pulning o'zi maqsad emas. Pul faqat qo'ygan maqsadingizga erishish uchun kerak bo'ladi. Ishlashga xuddi bo'sh vaqt bilan shaxsiy baxt olish uchun kerak bo'ladigan pul topish mexanizmiga qaragandek qarang. Steven Pollen, amerikalik millioner. Kambag'al odamlar pul mendan alohida deb fikr qilishadi. Boy odamlar esa pul hayotimning bir qismi deb fikrlashadi. Kambag'al odamlar pul mendan alohida deb fikr qilishadi. Buni qanday tushunish kerak? Keling, hozir shuni bir ko'rib chiqaylik. Ko'pincha ular mening pulim yo'q, men boy odam emasman, lekin men yaxshi, to'g'ri odamman deyishadi. Hech kim ular yaxshi, to'g'ri odamligiga shubha qilmaydi. Masala bunda emas. Kambag'al odamlar boylar aldashadi, o'g'irlik qilishadi, moliyaviy qalloblik qilishadi, halol ishlamaydi deb o'ylashadi-da, buning hammasiga pul aybdor deb fikr qilishadi. Lekin bularning hammasi odamning o'ziga bog'liq. Dunyoda yaxshilik qiladigan boy odamlar ko'p. Ehtiyojmand odamlarga yordam beradigan dunyodagi ko'pdan ko'p xayriya jamg'armalarining deyarli hammasiga boy, puli ko'p odamlar mablag' berishadi. Har kuni butun dunyoda minglab odamlar avtomobil halokatida o'lishadi. Lekin bu avtomobil chiqarishni to'xtatish kerak degani emas. Bunda avtomobil chiqaruvchining aybi yo'q. Halokat faqat haydovchining aybi bilan bo'ladi. Avtomobilning o'zi axloq tomondan betaraf mexanizm. Bittasi boshqasidan faqat ko'rsatkichlari va sifati bilan farq qiladi. Odam mashinani qanday haydasa, oqibati ham shunday bo'ladi. Kambag'allik tomonidan o'ylaydigan odamlarning fikricha, boy odamlar puli bo'lgani uchun yomon, g'irrom bo'lishadi. Aslida esa bunday emas. Kambag'al odamlarning ko'pi men uchun pul asosiy narsa emas. Menga pulning ahamiyati yo'q. Men pulga katta narsadek, hamma narsa pulga bog'liqdek qaramayman deyishadi. Agar pulning ahamiyati yo'q deb o'ylasangiz, bugun uyga kelganingizda xotiningizga yoki eringizga men bilan yashaysanmi yoki yo'qmi, menga farqi yo'q. Men uchun sen asosiysi odam emassan deb ko'ring. Nima deb o'ylaysiz? Shu gapni eshitgandan keyin xotiningiz yoki eringiz siz bilan yana qancha yashashi mumkin? Pul ham shunga o'xshagan. Agar odam pulning ahamiyati yo'q deb o'ylaydigan bo'lsa, pul ham undan ketadi. Boy odamlar pul hayotimning bir qismi deb fikr qilishadi. Buni qanday tushunish kerak? Ular pulim bo'lsa ko'proq yaxshilik qila olaman, o'ylagan ishimni qila olaman, maqsadimga yetaman, orzuyimni haqiqat qilaman. O'ylaganimga erishsam, shu narsa muvaffaqiyatimning bir qismi bo'ladi. Pulim bo'lsa, bolalarimga yaxshiroq qaray olaman. O'zimni haqiqiy otadek his qilaman. Shu narsa baxtimning bir qismi bo'ladi. Pulim bo'lsa, xotinimga yordam bera olaman. Qarindoshlarimga, yaqinlarimga yordam berib turishim mumkin. Pulim bo'lsa, yaxshi ishlarga sarflayman. Ehtiyojmandlarga yordam beraman. Shu narsa ruhiy uyg'unlik bo'ladi, deyishadi. Boy odamlar pul hayotlarining bir qismi deb o'ylashadi. Pulga o'zlaridan alohida qarashmaydi. Trening qatnashchisining voqeasi. Poyezd g'ildiraklarining taqillashi eshitilib turgan vagonda Mariyaning gaplariga quloq solib o'tiribman. Tez-tez aniq gapiradi. Voqealar bo'lgan vaqtni yarim oygacha to'g'ri aytadi. 2004-yil avgustning oxiri. Kichkina joyda yashayman. Talabaman. Uzoq davlatda ish o'rganyapman. Maqsadim elchi bo'lish. 2011-yil Rim papasini hukumat delegatsiyasi tarkibiga qo'shayapman, deydi qarshimda o'tirgan yuzi yosh bolanikiga o'xshagan qiz. O'rtada boshqa g'alabalar bo'ldi. 2010-yili Italiyada o'tgan xalqaro anjuman delegatsiyasiga kuzatuvchilik qilganidan so'ng Mariya hayotda erishishni xohlagan 100 ta narsasining ro'yxatini tuzadi. 37-bandda Rim papasi bilan tanishish deb yozilganda. Qisqa va aniq maqsad. Mariyaning gapini eshitib turib, hamma ishni o'ylab qo'yganini, hamma ishining rejasini tuzganini tushunaman. Birga asosiy voqealarni topishga harakat qildik.
Pul uning uchun nima deb savol berishning ham hojati yo'q. Pul hayotining bir qismi, maqsad emas. Inson hayotdagi yo'lini topgan, nima maqsadga erishishni o'ylab qo'ygan. Maqsad aniq bo'lganda, boshqa davlatda bepul til o'rganishi ham mumkin. 2005-yili u Italiyada bepul o'qishga grant yutib oladi. Italiya hukumatining stipendiyasini oladi. 2009-yili yana bitta grant oladi. Shunday qilib, qo'ygan maqsadiga tezroq boradi. Mariya, qanday fikrlasangiz hayotingiz ham shunday bo'lishini qachon tushundingiz? Deb so'radim men. 2004-yil avgustda italyan tilini o'rganadigan kitobni o'qiyotib, odam o'zi yaxshi ko'radigan ish bilan shug'ullanishi kerakligini tushundim. Sentyabrda uyga qaytib keldim. Italyan tilini mashq qilish imkonini beradigan yaxshi ish topdim. Mariya turk, ingliz, italyan, fransuz tillarida oson va chiroyli gaplashadi. Keyinchalik yapon, xitoy va litva tillarini o'rganmoqchi. Ishonaman, o'rganadi ham. Elchi bo'ladigan odam til bilish kerak. Dars bo'ladigan voqea. Hindistonlik milliarder Mukesh Ambani. Mukesh Ambani Hindistonning Mumbay shahrida Hindiston sanoatining afsonasiga aylangan taniqli biznesmenning oilasida tug'ilgan. Oilasidagi muhit uning qiziqishini va kim bo'lishini belgilab berdi. Bombeydagi kimyo texnologiyalari institutini bitirdi. Bakalavr darajasini oldi. So'ng Stanford, AQSh biznes maktabida o'qidi. Otasi insult bo'lib, kasal bo'lib qolgani uchun Stanforddagi o'qishni tashlab Hindistonga keldi. 1981-yili u otasining kompaniyasida ish boshladi. Tekstil va to'la chiqaradigan korxonani qayta neft va ximiya korporatsiyasiga aylantirishga ahd qildi. O'qishda o'rgangan ilmi, uquvi ularni hayotda qo'llay olishi rejasini amalga oshirishga yordam berib, Mukesh muvaffaqiyatli biznesmen bo'ldi. Oxirida Mukesh Ambani 51 ta yangi korxona ochib, hammasida faqat yangi, ilg'or texnologiyalarni qo'lladi. Katta muvaffaqiyatga erishgandan keyin ham shu bilan cheklanib qolmadi. Keyinroq Ambani Jamnagarda dunyodagi eng katta neft zavodini qurdi. Ambani o'qishda o'rgangan ilmini va aqlini to'liq ishlatdi. Bor imkoniyatdan foydalandi va kompaniyasini eng kuchli korporatsiyaga aylantirdi. Lekin u pulni birinchi o'ringa qo'ymadi. Pulni faqat hayotining bir qismi deb o'yladi. Bo'sh vaqtini esa oilasi bilan o'tkazishga, unga kerakli sharoit yaratishga bag'ishladi. Mukesh Nita Ambaniga uylangan. 3 ta bolasi bor. Bolalarini juda yaxshi ko'radi. Ishi ko'pligiga qaramay, bolalari uchun ham vaqt topishga harakat qiladi. Nita esa boyligi bilan kerilmaydigan ayol. Vaqtini, pulini bekorchi narsalarga sarflamaydi. Xayriya bilan ko'pdan ko'p ijtimoiy muammolar bilan shug'ullanadi. Nitaning bu boradagi ishi katta baholangan. 2004-yil unga Hindistonning eng katta mukofoti berilgan. Xulosa: pul imkoniyatimizni belgilab beradi. Yaqinlarimizga muhabbatimizni ko'rsatishga, oilada uyg'unlik yaratishga, orzuyimizga erishishga yordam beradi. Bundan tashqari, pul yaxshilik qilishga, yordam kerak bo'lgan odamlarga yordam berishga ham imkon beradi. Pul hayotimizning ajralmas bir qismi bo'ladi.